Davlatimiz rahbarining dorivor o'simliklarni madaniy holda yetishtirish va qayta ishlash hamda davolashda ulardan keng foydalanishni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Namangan viloyatida ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan joriy yilda 560 gektar maydonga tomchilatib sug'orish asosida ehtiyojmand oilalarga namatak ekish rejalashtirilgan. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Chortoq tumanining agrarliklarida bir vaqtlar yer o'zlashtirilib paxta ekilgan. Hosildorlik juda past bo'lgani uchun keyinchalik tashlab ketilgan maydonlarga 20-25 yillik tanaffusdan so'ng hayot baxsh etilmoqda. 106 gektar maydonda yangi tashkil etilgan fermer xo'jaligi o'tgan yili bodom, tut, pavloniya daraxtlari ekib, tomchilatib sug'orish tizimini joriy etgandi. Joriy yildan dorivor o'simliklarning ekishga kirishildi. Tajriba tariqasida 15 gektarga ekilgan namatak yaxshi o'rnashdi. Dehqonlar shuningdek goji, amaranta dorivor o'simliklarini ham ozroq maydonga ekdilar. Amaranta dorivor o'simligi moyi tarkibida skvalen moddasi bor. Bargidan tayyorlanadigan damlamalar esa asab kasalliklarini davolashda ham qo'l keladi. Farmatsevtika dunyosida bu o'simliklarning bahosi baland. 14 gektar joyga 170 ming dona namatak ko'chati ekkanmiz. Dorivor hukumatning qarori bo'yicha ikki parvarish qilmoqdamiz. Hozir undan tashqari amaranta dorivor o'simligini ekib 10 sotuv joyga maqsad shuni ko'paytirish, urug'ini olish va bargini shu eksport bob mahsulot tayyorlashga harakat qilmoqdamiz. Fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat kengashi, dorivor o'simliklar klasteri hamda Namangan muhandislik texnologiya instituti olimlar bilan hamkorlikda ilmiy izlanishlar olib borilmoqda va joriy yilda 2 gektar maydonda goji yetishtirish yo'lga qo'yildi. Tadqiqotchilarning ta'kidlashicha, goji mevasidan onkologiyada keng foydalaniladi. U o'simtaning o'sishini to'xtatishi mumkin ekan. Yuqoridagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida viloyatda goji, lavanda, namatak, qizilmiya, amaranta, achiq bodom kabi dorivor o'simliklar yetishtirishni ko'paytirish borasida ishlar olib borilmoqda. Biz hozir namatani yangi qirshoq degan turini Toshkentdagi kimyo va modda olish instituti bilan birgalikda biolog olimlar bilan changlatish asosida yangi nav yaratilgan. Shu nav bo'yicha Pop tumanida Chada qishlog'ida 200 gektar joyga 720 ta xonadonga bu namata o'simligini ikki beriladi. Ichiga poliz mahsulotini urug'ini ham beriladi. Tomchilatib sug'orish qilib, tayyor qilib o'sha xonadon 720 ta xonadon ish bilan ta'minlanadi. Chust tumanida 150 gektar joyga 500 ta xonadonga o'sha Olmos qishlog'ini atrofidan o'sha aholisi joylashgan joydan Kosonsoy tumaniga o'rmon xo'jaligiga ham 100 gektar yerga 350 ta xonadonga Chortoq tumaniga 200 ta, Yangi Namangan tumaniga 66 ta xonadonga jami viloyatimiz bo'yicha 2000 ta xonadonga 1 million ko'chat tayyorlaganmiz. Ayni paytda viloyatda 200 gektar yerda lavanda, yaqin 400 gektar maydonda namatak, 20 gektarda achiq bodom, 3 gektarda amaranta, 2 gektarda goji dorivor o'simliklari yetishtirilmoqda. Yangi loyihalarning amalga oshirilishi kelgusi yilda bu ko'rsatkichni keskin oshiradi. Bu viloyatda yangi ish o'rinlari yaratish barobarida eksport salohiyatini oshirishga xizmat qiladi.